Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nima istaysiz mendan? Dedi Nozima qo'rqganini bildirmaslik maqsadida dadilroq gapirishga urinib. Kichkinagina o'tirishchamiz bor. Ko'pi bilan 4 kishi. Borib bazmimizni qizdirib, yondirib bering. Ovozingiz meni o'ldirib tashlaydi. Tappa tashlayman ovozingizga. O'rtoqlarimga va'da berib qo'yganman. Topganimning hammasini sarflab bo'lsa ham o'sha jononani olib kelaman deganman. Erkakman. Gapimda turadigan bo'laman. Oyog'ingiz ostiga 10 ta to'yning pulini sochaman. Xo'sh, borasizmi oppoqqina? Dedi shilqim yigit unga yanada yaqinroq kelib. Esingiz joyidami? Nimalar deyapsiz? Meni kim deb o'ylayapsiz? Balki ko'nglingiz boshqa narsani ham tusab qolar. Dedi jahli chiqqan Nozima. Boshqa narsani? Boshqa narsani borgandan keyin kelishib olaveramiz. Restoran dahshatli. Nozi, sumkachang qolib ketibdi. Yur, tezroq olib chiqaylik, deya Laylo dugonasiga qarab jilmaydi. So'ngra shilqim yigitga yuzlandi. Sizlar tura turinglar, biz darrov chiqamiz. Laylo dugonasini to'yxona tomonga tortqiladi. Yursang-chi, hozir kimdir ilib ketadi, dedi Nozimani shoshirib. Shoshma. Shilqim yigit Nozimaning qo'lini ushlashga ulgurmadi. Qizlar yugurishdi. To'yxonaga kirishdi. Laylo to'g'ri to'y egasining yoniga bordi. Bu nima qiliq aka? Bizning yo'limizni to'sishni siz aytganmidingiz? Hozir militsiya chaqiraman. Keyin to'yingiz ham to'y bo'ladi, dedi Laylo qizarib. Singlim, o'zingizni bosing. Nimalar deyapsiz o'zi? Kim yo'lingizni to'sadi? Nega to'sadi? Dedi hayron bo'lgan to'y egasi kipriklarini pirpiratib. Endi bu yog'ini sizdan so'raymiz aka. Xizmatingizni qildik. To'y egasi uning gaplarini oxirigacha eshitmadi. Ortiga o'girildi. Qo'llarini ko'ksiga qo'yib turgan ikkita yigitga boringlar, dedi jahl bilan va to'yxona ichkarisiga kirib ketdi. Yigitlar hiyla qoruvli edilar. Xo'jayindan buyruq olishlari bilan tashqariga yugurishdi. Yo'l to'sarning yoniga borishdi. Akmal, bu nima qilganing? Dedi bittasi jahl bilan. Qotib qolgan ekansan, uyinga bormaysanmi? Eski qilig'ingni yana boshladingmi? Men hech nima qilmadim. Shunchaki turgandim, kelib qolishdi. Nima qilay? Gaplashdim. Artistinga qara, o'zi o'lib o'tiribdi. Uyinga borib uxla. Shef ortiqcha demaydi. Bo'ldi. O'zimizga tegishli deb qo'yinglar olam guliston. Biz kichkina odammiz, deya shilqim yigit ortiga burildi. Nariroqda turgan eskiroq qizg'ish rang inomarkaga o'tirdi. Mashina joydan qo'zg'aldi. Laylo bilan Nozima eshik yonida turishardi. Shilqim yigitning mashinasi ketishini kutishdi. Keyin uzoqlashishini. Yonlarini olgan yigitlarga rahmat aytishdi va Pradoga yugurishdi. Nozima sira o'ziga kela olmasdi. To'yib-to'yib, o'kirib-o'kirib yig'lagisi kelar, ammo hozir shuni ham eplay olmayotgandi. Eplaydi, kerak bo'lsa butun dunyoni buzib yuboradi. Ammo iloji yo'q. Yana bitta-ikkita ko'rib qolib, falonchi mashinada o'kirib ketayotgan ekan. Bir nima bo'lgan bo'lsa kerak. Hoyna-hoy, hayoti yaxshi emasdir-da. Anavi prodyuseri bilan yuradi deb eshitardik. Shu prodyuser nimadir qilib qo'ygan. Aniq shunday deb gap tarqatadi. O'rtoqjon, dedi Nozima chaqqonlik bilan mashina boshqarib ketayotgan Layloga. O'zi bugungi kun rasvo bo'ldi. Aslida uydan chiqmay o'tirishim kerak edi. Qara, seni ham kechangni daftalasini chiqardim. Qo'y, unday dema. Lekin anavi bolalarni ko'rdingmi? Xuddi suvga tushgan mushukday bo'lib qolishdi. Laylo, qayoqdan miyanga keldi bunaqa qilish? Bilmadim. O'z-o'zidan kallam ishlab ketdi. To'y egasining ahvolini ko'rdingmi? Shishka bo'lsa ham rangi oqarib ketdi bechoraning. Battar bo'lsin. Balo bormidi shunaqangi o'rtoqlarini to'yga chaqirib. Rahmat senga. Shunning hammasini olaver. Voy, rostdanmi? Dedi quvonib ketgan Laylo. O'zimning aqlligini o'rtog'imdan. Agar shunaqa qilib ko'p pul beraversang, qayerga desang olib boraveraman. Kerak bo'lsa telixlik qilaman. Nozimaning telefoni jiringladi.
u telegramini yoqdi. Dugonasidan rasm kelibdi. Rasm tagiga nimalar qilib yuribsan Nozi deb yozilgan. Nozima rasmni kattartirdi. Sartaroshxonadagi surat. Ahmad akaning xotini uning sochiga chang solib turgan lahza. Nozimaning oyog'igacha muzlab ketdi. Qaysi ahmoq rasmga olib telegramga joylashtirdi deya ko'nglidan o'tkazdi u va darrov Sabinaning telefon raqamini terdi. Dugonasi darrov telefonini yoqdi. Sabi, sen bu rasmni qayerdan olding? Dedi Nozima ovozini xiyla ko'tarib salom aleksiz. Gruppada turibdi. Hamma ko'rdi. Videosi ham bor. Lekin seni tushkunlikka tushib qolmasin deb jo'natmadim. Gruppadagilar har balo yozib tashlashibdi. Nozi uyalsa bo'lardi. Kelib-kelib prodyuserini ham tanlaydimi? Yana ko'z-ko'z qilib uning mashinasini minib olibdi deyishibdi. Dedi Sabina andak kinoya bilan. Shu gaplarga sen chippachin ishondingmi? Agar seni bilmaganimda ishonardim. Lekin gruppadagilarning hammasi ham seni bilmaydi-ku. Dedi Sabina. Nima gap ekan? Nima dedi? Dedi Laylo Nozimaga qarab qo'yib. Nozima telefonini o'chirdi. Ko'zidagi yoshni artdi. Padar la'natlar. Odamlarga nima bo'lgan bilmayman. Telegramga joylashtirib yuborishibdi anavi salondagi janjalni. Kimga kerak ekan shu? Nima foyda topishadi? Maqsadlari mening obro'yimni tushirishmi? Dedi Nozima va ovoz chiqarib yig'lab yubordi. Qo'y yig'lama. Ko'z yoshinga arzimaydi ular. Pastkashlarning ishida, deb Laylo dugonasining sochini silab qo'ygan bo'ldi. Uyinga oz qoldi. Boraylik, bitta qahva ichasan, hammasi joyiga tushib ketadi. O'zim senga vanna qilib beraman. Suv ko'p narsani oladi odamdan. Nozima labini tishladi. Uyga yetguncha miq etmadi. Yetganlardan keyin esa to'g'ri yuvinish xonasiga kirib ketdi. Laylo uning ortidan ozgina qarab turdi-da oshxonaga kirdi. Sumkasini ochdi. Pullarning hammasini chiqarib stol ustiga qo'ydi. Bir uyum g'ijimlangan pullar. Hammasi yirik. Orada ko'klari ham bor. Qizning yuzida tabassum paydo bo'ldi. Hammomdan suv ovozi eshitila boshlagach, shoshilmasdan sanashga tushdi. Oho, dedi o'ziga o'zi sanab bo'lgach. Agar har bitta to'ydan shunchadan tushaversa, he, uncha-munchani tanimaydigan boy bo'lib ketadi-ku odam. Artistlar bekorga kerilib yurishmas ekan-da. Hechqisi yo'q. Bundan bu yog'iga Nozimaning prodyuseri o'zim bo'laman. Otam rahmatli rosa ishbilarmon odam edilar. Qadamlarida pul topardilar rahmatli. Ish qilib, tadbirkorliklari menga ham o'tgan bo'lsin-da. Oyim bechora pulning tagi ko'rinib qoldi degandilar. U pullarni sumkasiga qaytib joyladi. Telefonini yoqdi. To'yga ketishdan oldin mashinaga minishi bilan o'chirib qo'ygandi. Birin-ketin SMS'lar, Telegram xabarlari kela boshladi. Avval SMS'larni ochdi. Oyisi, qayerlarda yuribsan? Nega telefoning o'chib? Xavotir olyapman. Mashinaga ehtiyot bo'l, deb yozibdi birinchi xabarida. Ikkinchisida, diskotekaga borma. Uchinchisida, amaking so'rayotgandi seni. Erkalatib yuborgansiz, deydi. Tavba qildim. O'zimning qizim. Xohlasam erkalataman, dedim. Uyga tezroq qayt, deb yozilgan edi. O'zimning oyijonim, deya Laylo telefonidagi rasmni o'pib qo'ydi. Keyin telegramdan kelgan nomalarni o'qidi. Suratlar, videolarni tomosha qildi. Labini tishladi. Hammom tomonga qarab qo'ydi. O'rtoqjon, seni rosa sharmanda qilishibdi, deya xayolidan o'tkazdi. Hamda o'rnidan turdi-da gazni yoqdi. Nozima yumshoq xalatiga o'rangancha oshxonaga kirib kelganida, Laylo divanda yotgancha moda jurnalini tomosha qilardi. U boshini ko'tarib dugonasiga qaradi. Kulib, Nozi, hozir yoz bo'lsa, nega kuzgi xalatga o'ranib olding, dedi. Shamollab qolishdan qo'rqaman. Qurinib olay, darrov almashtiraman. Qahva damladingmi? Olovni o'chirib qo'ydim. Sen chiqquningcha sovib qolardi. Ular qahvalarini endi ichib bo'lib, Laylo ketishga tayyorgarlik ko'rayotganida, Ahmad Nozimaga qo'ng'iroq qilib qoldi.
Nozima istar istamas ulanarkan, qo'li bilan Layloga shoshmay tur ishorasini qildi. Eshakning mehnati halol, o'zi harom ekanda, dedi Ahmad. Tushunmadim sizni, deya peshonasini tirishtirdi Nozima.